Vakortur yengizlik 1934 rubl kelib tushganmi ko'rtirmas. Ular do'stlar ushbu saytdan chiqarib olgan summalarim ko'rtir yengizlik hammasi to'lab berilgan va albatta bundan tashqari menga bir ro'yxat totganim uchun 5 dollar bonus ham berilgan do'stlar. Ushbu videoda sizlarga shunchaki telefoningizga o'rnatiladigan dasturlarni ko'rsatib o'taman va ushbu dasturlar sizlarga avtomatik va passiv ravishda pullar ishlab turadi va albatta bundan tashqari bir nechta saytlarni ham ko'rsatib o'taman. O'sha saytlar orqali ham avtomatik va passiv ravishda pullar ishlashingiz mumkin bo'ladi. Xullas, videoni oxirigacha ko'ring. Hammaga salom do'stlar. Sizlar yana Turuzbek kanalini tomosha qilyapsizlar va albatta videoni ko'p cho'zib o'tirmasdan biz boshlaymiz. Albatta undan oldin esa videoga avans sifatida like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin va fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Biz esa boshladik. Xullas, birinchi ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan saytim bu yangi sayt Trafmonetizer deb nomlanadi va ro'yxatda o'tganimiz uchun bizga 5 dollar bonus beriladi. Xullas, birinchi qiladigan ishimiz nima? Juda ham oson sayt, hech qanaqa qiyinchiligi yo'q. Yosh bola ham bemalol ishlay oladi va ko'pchilik beradigan savol Wi-Fi bo'ladimi, internet mobil internet bo'ladimi yoki boshqa VIP Wi-Fi bo'ladimi, buni farqi yo'q, o'shalarda ham ishlaydi. Ya'ni qisqa qilib aytganda megabayt ketkazganingiz uchun ishlaydi, lekin batafsil tushunmoqchi bo'lsangiz, bu saytlar sizning proxy yoki IP'ingizdan foydalanishadi va kimgadir uni ijaraga berishgani uchun sizga pul to'lanadi va o'sha sizni IP'ingizdan foydalanganligi uchun albatta sizda megabayt ketkazadi va sizga oson bo'lish uchun bu sayt sizga shunday tushuntiradi, masalan, megabayt ketkazganingiz uchun pul ishlang deb. Xullas, boshingizni og'ritib o'tirishni xohlamasangiz, siz ham shunday tushunishingiz mumkin. Menga bayt ketkazaman va menga pullar to'lanadi. Xullas, nima qilamiz? Mana bu joyda bularning dasturlari bor. Kompyuter uchun bo'ladimi? Mana bu nima ekanligini bilmadim. Android uchun va hozircha iPhone uchun yo'q ekan. Endi ishlanmoqda deb yozib qo'yibdi va xohlagan bir qurilmangizni tanlab yuklab olishingiz mumkin. Masalan, men Android uchun yuklab oldim. Buni qanday kirishni o'sha dasturga ko'rsatib o'taman. Albatta birinchilardan bo'lib shunaqa yangi saytlardan boxabar bo'lib turish uchun albatta Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'ying, ya'ni easy mana shu 777 Telegram kanaliga. Bu hozirgina, ya'ni biroz oldin postni joylashtirgan edim, lekin ushbu video 2-3 kundan keyin chiqishi mumkin. Shuning uchun birinchilardan bo'lib yangi saytlar bo'ladimi, yangiliklar bo'ladimi yoki bo'lmasa har xil bonusli programmalardan, yangi videolardan boxabar bo'lib turish uchun Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etaman va yangiliklar juda ham ko'p, video davomida oz-ozdan tushuntirib o'taman. Xullas, yuklab olganingizdan so'ng nima qilishingiz kerak? Mana bu joyda ko'rib turganingizdek application token degan narsa bor, ya'ni sizning tokeningiz joylashgan bo'ladi. Buni copyright qilib olamiz va albatta uni mana bu joyga kiritishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni enter your application token deb qo'yibdi va start mining tugmasini bosamiz va dasturga kiradi. Ko'rib turganingizdek onlayn deb yozib qo'yibdi va hozirgina yuklab olib kirgan bo'lsam ham 858 kilobayt ketkazgan, ya'ni 1 daqiqa ishlatib ko'rdim faqatgina va chiqib ketdim, ya'ni sizlarga qaytadan kirib ko'rsatish uchun. Va 1 daqiqa ichida ko'rib turganingizdek 8 kilobaytdan ortiqroq megabayt ketkazgan bo'ldi. Boshqa hech nima qilishimizga hojat yo'q, shunchaki mana shunaqa turaveradi. Nastroykalarga yotib ko'rishimiz mumkin, u yerda ham hech narsa yo'q ko'rib turganingizdek, shunchaki Wi-Fi via traffic deb qo'yibdi. Shunaqa turaveradi. Masalan, hamma nastroyka yoki boshqa narsalar saytda bajariladi va ko'rib turganingizdek kilobaytimiz yangilanyapti. 850 edi, ko'rib turganingizdek 900 ga o'tdi. Xullas, bu degani dastur ishlayapti va albatta keyingi o'rinda nima qilishimiz kerak bo'ladi? Payment bo'limiga o'tamiz. Va mana bu joyda ko'rib turganingizdek qalamcha bor, mana shu qalamchani bosamiz va biroz pastroqqa tushib, bu yerdan pul chiqarib olishimiz uchun bo'lgan rekvizitlarimizni kiritib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni Webman yoki Payeer'ga chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Albatta, bizga boshqa Paper, Payoneer yoki Skrillar bu noqulaylik tug'dirishi mumkin. Men masalan Webman hamyonimni kiritib qo'yaman va Save tugmasini bosamiz. Ko'rib turganingizdek setting updated deb qo'yibdi, ya'ni saqlandi deyapti. Keyingi o'rinda nima qilishimiz kerak? Referral bo'limiga kiramiz va referralni silkamizni copyright qilib olib do'stlarimizga tarqatishimiz mumkin. Har bir chaqirgan referralimizning ishlagan summasidan 10% daromadga ega bo'lishimiz mumkin albatta va ular ham o'sha 5 dollar bonusni qo'lga kiritishadi va biz o'sha 5 dollar ular yana ishlaganidan so'ng 50 sentga ham ega bo'lishimiz mumkin. Ya'ni yaxshigina daromad olishimiz mumkin bo'ladi. Xullas, menimcha bu saytni boshqa ko'rsatib o'tadigan narsasi yo'q va keyingi saytga o'tsak ham bo'laveradi. Keyingi yangiligimiz bu Royal Uz degan kanal ochdim. YouTube'da ham kanal ochdim. Hali video yuklamagan bo'lsam ham stavkaga qiziqadiganlar uchun bu kanalga har xil o'zim stavka qilayotgan o'yinlarga prognozlar tashlab borishim mumkin va ekspresslar ham bor albatta. Yaxshigina koeffitsient bo'lsa ham o'tyapti do'stlar, buni ko'rsatib ham o'tishim mumkin. Boyagina screenshot qilib olgandim, ko'rib turganingizdek 6 koeffitsientdan ortiqroq bo'lgan. Ko'rib turganingizdek stavkam o'tgan, ya'ni 193 ming tikkanman va 1 million 300
Мен сом ютуп алганман, көрүп турганыңыздай коэффициентлер өтүптү, 4 тон хам өткөн. Яны мана бу жерге ташлаган экспрессим көрүп турганыңыздай хаммасы өткөн. Буну албатта Мистер Узбек каналга хам репост кылып ташлаган эдим, буну хам көрүп чыгышыңыз мүмкүн ва албатта шунун үчүн кызыксаңыз албатта абоне болуп коюшуңузду тавсия этемин. Ва бундан ташкары ройхатта өтүптөгөндө Royal US промокодун киргизсеңиз, биринчи жаратылган ар кандай депозит үчүн 500% бонуска ээ болушуңуз мүмкүн албатта. Хулас сайтка кайтабыз. Бу сайтты көп маратоба көрсөтүп өткөнмүн, яны шунчаки бу сайтта хам ошо дастурларды жүктөп аласыз, компьютерге болодумбу, телефонго болодумбу ва сизге автоматтык равишта ошо сиздин проксиңизден жана IP-ңиздан пайдаланган холда пуллар иштеп турат. Хулас эмне кылышыңыз керек? Скачат установит бөлүмгө өтөмүз ва бирден хохлаган бир бөлүмүңүздө, яны өзүңүздүн курулмаңызды топуп, бирден скачат кылып алышыңыз керек болот. Батафсил эсе буну Мистер Узбек Telegram каналына кирип, яны Easy Money Show 777 каналына кирип, Peer to Profit деп жазып көрүшүңүз мүмкүн. Бу жерде видеолору менен чыгып келет, бемалол топушуңуз мүмкүн болот ва бундан тышкары кейинги жаңылыкка хам отсак, бу Мистер Узбек бот яратып койгон. Мен албатта буну алдын хам айтып өткөн эдим. Толук болмаса хам, лекин яратылган достор кирип көрүшүңүз мүмкүн, яны видеоларды бемалол топушуңуз мүмкүн. Бунун үчүн текин видео дарсликтер бөлүмүнө өтөмүз. Хозурча автоматтык жана пассив равишта пул иштеш плейлистине толук кириттим ва кийинчелик экинчи болуп мен бу текин схемаларды киритип чыгамын ва hozirda avtomatik va passiv ravishda pul ishlashni bosadigan bo'lsangiz, bu yerda barcha videolar chiqib keladi. Mana shu, ya'ni Mr. Uzbek kanalidagi mana bu playlistdagi barcha videolar bor do'stlar. Bu yerda YouTube'dagi nomlariga qaraganda bu yerda to'liqroq yozilgan, ya'ni masalan, CryptoTab brauzerda telefonda ko'rsatilgan batafsil videosi deb yoki bo'lmasa, LetTrade saytida soatlarni Avito'da sotib pul ishlash natijalari bilan ko'rsatilgan deb, ya'ni offerni VKontakte targeting reklama berib sotib pul ishlash haqida. Mana shu tarzda yozilgan bemalol qaysi video qanday mavzuda ekanligini bemalol bilib olishingiz mumkin. Masalan, mana bu oldingi pulga sotilgan pullik sxemam hozirda tekin deb batafsil yozib qo'yman. Mana shu tarzda videolarni ham topishingiz mumkin. Bundan tashqari faqat videolar emas, albatta sarmoyali pul ishlash deb yozadigan bo'lsangiz, sarmoyali pul ishlash haqida har xil mavzulardagi saytlar chiqib keladi. Sarmoyasiz pul ishlash bo'ladigan bo'lsa, sarmoyasiz pul ishlash mavzusidagi to'layotgan saytlar chiqib keladi do'stlar. Bemalol kirib ko'rib chiqishingiz mumkin va albatta saytga qaytamiz. Xullas, o'sha videolardan batafsil tanishib olishingiz mumkin. Hozir esa shunchaki pul chiqarish jarayonini yana bir marotaba ko'rsatib o'taman. Masalan, men hozir Yumaniga chiqarib olaman. Bu yerga hamyonimizni yozamiz va zakazat выплату tugmasini bosamiz va elektron pochtamizga kod keladi va o'shani kiritishimiz kerak bo'ladi va investitsiya sredstva tugmasini bosamiz va ko'rib turganingizdek 1 soat ichida hisobimizga tushishi yozilyapti. Odatda 10-15 daqiqa ichida hisobimizga tushib keladi. 1900 rubl chiqarib oldim, ko'rib turganingizdek 16 dollar. Bu yomon emas do'stlar. Xullas, bu degani ushbu sayt ham to'layapti. Bemalol kirib ishlab ko'rishingiz mumkin avtomatik va passiv ravishda. Va bundan tashqari xuddi shu saytga o'xshash yana bitta sayt mavjud do'stlar, Profile Lite deb nomlanadi. Buni alohida yana videosi ham bor, ko'rib turganingizdek bu saytni ham va bu sayt ham to'layapti. Nimagadir hozir menda ochmayapti. Internet tezligim past bo'lgani uchunmi bilmadim, nimagadir, lekin bu saytdan pul chiqarib olganman va hali balansimda yana pul bor edi, o'shani ham chiqarib ko'rsatmoqchi edim, nimagadir saytga kirmayapti. Agarda sizlarda ishlasa, bu sayt ishlayapti, bemalol ishlashingiz mumkin do'stlar. Xullas, biz keyingi saytga o'tamiz. Va shu joyda do'stlar, sizlarga o'sha Peer to Profit to'laganini ham ko'rsatib o'tmoqchiman. Ya'ni hozirgina mana to'lov kelib tushdi. O'sha 10 daqiqa ham o'tmasdan turib do'stlar, Prishli deyni deb yozilyapti. Kirib ko'ramiz. Va ko'rib turganingizdek 1934 rubl kelib tushganini ko'rib turibmiz. Bu degani do'stlar, sayt darhol to'laydi o'sha 5-10 daqiqa ichida. Xullas, keyingi ko'rsatmoqchi bo'lgan saytim Yeverway sayti. Ushbu saytdan ham pul chiqarib olganman, 7 dollar. Buni ham bemalol ko'rib chiqishingiz mumkin. Yeverway deb yozadigan bo'lsangiz, ko'rib turganingizdek 658 dollar kelib tushganini ko'rib turibmiz, lekin kommentariyada nimagadir 665 deb yozishibdi, bilmadim. Lekin sayt to'layapti do'stlar 100% va albatta yana 1 dollardan oshiqroq summam bor edi. Buni reklamni balansga o'tkazib yuboribman, ko'rib turganingizdek. Albatta boshqa bir saytlarimni, ijtimoiy tarmoqlarimni reklama qilishim mumkin. Bu ham zararga ketmaydi. Xullas, nima qilishingiz kerak? Bu yerdan mana bu yerda расширение Chrome deb qo'yibdi. Mana shunga kirib, bu yerdan ustanovite расширениеni bosib, brauzeringizga расширение ustanovka qilib qo'yasiz va ijtimoiy tarmoqdagi akkauntlaringizga kirib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Masalan, kategoriya zadachga o'tib ko'radigan bo'lsak, qaysi ijtimoiy tarmoqlarda avtomatik bajarish mumkin? Hozircha ko'rib turganingizdek, Twitterda podpiska avtomatik bajarish mumkin va albatta retweetlarni ham avtomatik tarzda bajarish mumkin ekan va Instagramni barcha o'sha kommentariya, like, podpiskalarni avtomatik bajarish mumkin. Ko'rib turganingizdek, Twitterda vazifalar ko'paygan, ko'rib turganingizdek,
retweetlar 1500 ta, podpischiklar 659 ta. Lekin qolganlarni hammasini ko'rtiringizdek ruchnoy tarzda, ya'ni qo'lda bajarishingiz ham mumkin. O'zingiz mana bu avtomatik bajaradiganlar rasherenini qo'shib qo'yasiz va qolganlarni o'zingiz qo'lda bajarib ham pullar ishlashingiz mumkin. Ya'ni hech qanaqangi bu yerda akkaunt ulashingizga hojat yo'q, shunchaki o'zingizni ijtimoiy tarmog'ingizga mana shu tarzda kirib qo'yasiz va bo'ldi. Rasherenani aktiv qilsangiz o'zi avtomatik tarzda mana shu akkauntingizdan o'sha podpiskalar, kommentariyalar yozib pullar ishlashni boshlaydi. Va albatta mening Instagramlarimga ham obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etib qolaman. Xullas, saytdan pul chiqarib olish VSTS restorani bosadigan bo'lsak, 6.5 dollarni tashkil etadi do'stlar, ko'rdingizdek, va 5% komissiya bor ekan, shuning uchun 7 dollar emas, o'sha 668 bo'lib tushgan ekan. Va albatta bundan tashqari referallardan ham 25%ni ishlashingiz mumkin, ko'rib turganingizdek. Agarda reklamaga pul kiritishadigan bo'lsa, 15%ni qo'lga kiritasizlar. 3 darajalik referral sistema mavjud. Va keyingi saytimiz ham o'sha avtomatik va passiv ravishda pul ishlasa bo'ladigan, o'sha Yeverwayga xuddi o'xshash sayt. Bu saytda ro'yxatdan o'tgan paytingizda 50 sent bonus beradi va albatta hozirda hisobimda 4 dollardan oshiqroq summa mavjud ekan. Minimal chiqarish bu yerdan payer hamyoniga 10 dollarni tashkil etadi, ko'rib turganingizdek, va albatta 10% komissiyasi bor ekan. Yana 5 dollardan oshiqroq summa ishlasam, bu yerdan ham pul chiqarib olishim mumkin bo'ladi. Xullas, bu yerda ham o'sha rasherenani o'rnatib, akkauntingizga kirib qo'yasiz va bo'ldi. Qolganini o'sha rasherenani o'zi avtomatik tarzda bajaradi va bundan tashqari ko'proq summa ishlash uchun referralni sistemasi ham mavjud. Referral sitkangizni kopirat qilib olib, do'stlaringizga tarqatishingiz mumkin. Lekin bu saytga yanglishmasam, mana bu social activity bo'limiga kirib, Instagram va VKontakt akkauntingizni ulab qo'yishingiz kerak bo'ladi, ko'rib turganingizdek. Bu yerga login va parolni yozib qo'yasiz. Va keyingi ko'rsatmoqchi bo'lgan saytim avtomatik va passiv ravishda pul ishlash uchun BestChange sayti, ya'ni bu saytni ham Telegram kanalidan BestChange deb izlab ko'rishingiz mumkin. Hamma to'lovlarni mana shu kanalga tashlab boryapman va buning Kurs Expert degan yana bir shunga o'xshash sayt ham mavjud. Bular haqida ham videolar bor. Hozirda Kurs Expertga ham nimagadir kirmayapti, shuning uchun uni ham ko'rsata olmayman. Xullas, BestChange'ni ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, partnyorim bo'limiga o'tamiz va bu yerda vhodni bosib, login parolimiz orqali kiramiz va bu yerdan partnerskiy ssilka degani bor, mana shu referral ssilkamizni kopirat qilib olib tarqatsak kifoya do'stlar. Mana bu yerda kashirka Vipleta bo'limida bu yerda rekvizitlaringizni kiritib qo'yasiz. Webmoney bo'ladimi, Umoney, Kiwimi kiritib qo'ysangiz, o'sha xohlagan bitta hamyoningizga chiqarib olishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, atiga 322 ta odam uchun menga 9 dollar 66 sent pul to'lab berilgan, ko'rib turganingizdek, va hozirda 79 sent hisobimda mavjud. Minimal chiqarib olish bu yerdan 1 dollarni tashkil etadi. Ya'ni shunchaki silkangizni olib, do'stlaringizga yoki kanalingiz bo'lsa, o'sha kanalingizga tashlab qo'yasiz yoki aktiv ravishda reklama qilishingiz mumkin. Har xil forumlar bo'ladi ijtimoiy tarmoqlarda va shuning evaziga har bitta odam uchun pullar ishlaysiz va bitta odam uchun 65 sentgacha pul to'lashi mumkin. Har bir silkangizda o'tib saytga kirgan odam uchun, albatta. Xullas, bemalol foydalanishingiz mumkin. Ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan saytlarim shulardan iborat edi. Xohlasangiz saytlarda, xohlasangiz dasturlar orqali avtomatik va passiv ravishda pullar ishlashingiz mumkin do'stlar. Xullas, videoga like bosib, fikringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang va Mr. Uzbek kanaliga obuna bo'lib qo'ying. Xullas, hamma yomon salomat bo'ling.